4 telekanali o'z dasturlarini davom ettiradi. Mamlakatimizda yillar davomida prezidentimiz tashabbusi bilan amalga oshirilgan keng ko'lamli islohotlar yangi davrni boshlab berdi. Jadal o'zgarishlar barcha sohalarni, jumladan davlat va jamiyat qurilishi, sud huquq tizimi, iqtisodiyot va ijtimoiy soha, xavfsizlik, millatlararo totuvlik va diniy bag'rikenglik, tashqi siyosatni qamrab oldi. Bu kabi harakatlar so'nggi 5 yilda mamlakat hayotida katta o'zgarishlarga sabab bo'ldi. Bugun biz shu kabi yangiliklar va o'zgarishlar haqidagi fikrlarimizni izhor qilamiz. Bugungi mehmonlarimizni tanishtiradigan bo'lsak, jamoat xavfsizligi departamenti muvofiqlashtirish va monitoring markazi boshlig'i Ulug'bek Omonov bo'ladilar. Studiyada xush ko'rdik. Ikkinchi mehmonimiz yo'l harakati xavfsizligi xizmati axborot xizmati katta mutaxassis muharriri Oybek Rahmonov. Assalomu alaykum. Studiyada xush ko'rdik. Ulug'bek aka, dastavval suhbatimizda jamoat xavfsizligi departamenti muvofiqlashtirish va monitoring markazi tashkil etilishi, jamoat xavfsizligi bo'linmalari faoliyatida qanday ijobiy o'zgarishlarga sabab bo'ldi? Mana shunday fikrlar bilan boshlasak. Avvalambor taklif etganingiz uchun rahmat. To'g'ri o'rinli savol berdingiz. Bu albatta deb vazirlikda tashkil etilgan yangi muvofiqlashtirish va monitoring markazining asosi bu davlat dasturi hisoblanadi. Aynan davlat dasturi hamda O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 27 sonli farmoniga asosan tashkil etilgan. Bundan ko'zlangan asosiy maqsad bu xodimlarni ish faoliyatini yengillashtirish hamda ular samarali faoliyat olib borish ustidan natijadorli nazorat o'rnatish hamda shu orqali xalqimizga xalqqa yaqinlashtirish, ichki ishlar organlarini xalqqa yaqinlashtirish va ularga yordam berish hisoblanadi. Bundan markaz tashkil etilgandan so'ng faoliyatimiz asosan raqamlashtirishga yo'naltirildi. Raqamlashtirish orqali bir qancha natijalarga erishdik. Va har bitta hududdagi xodimlarimizni o'sha hududning o'ziga borib emas, bevosita vazirlikning o'zidan turib markazlashgan holda nazorat qilish imkoniyati yaratildi. Endi mavzuga yana qaytamiz. Endi navbatdagi mehmonimizga yuzlansak-da, yo'l harakati xavfsizligi xizmati tomonidan avtomobil yo'llarida tirbandliklarni oldini olish borasida qanday chora-tadbirlar amalga oshirilyapti? Hozirgi mana mazkur kunlarning dolzarb muammolari hisoblanadi-da bu. Savolingizga rahmat. Tirbandlik eng dolzarb mavzulardan biri, to'g'ri ta'kidlab o'tdingiz. Hozirgi vaqtda mana ayni kunlarni oladigan bo'lsak, ta'lim dargohlarida yozgi ta'til berilgan, shuning hisobiga tirbandlik birmuncha kamaygan. Lekin ta'lim dargohlarida o'quv mavsumi boshlangan vaqtida o'ziga yarasha tirbandliklarni ko'payishini ham kuzatamiz. Ana shunday vaziyatlarda shu kunga qadar o'quv mavsumi paytida oliy ta'lim dargohlari bilan hamkorlikda o'zaro rejali ishlar amalga oshirildi. Ya'ni ijtimoiy tarmoqlarda ham yoritildi. Tirbandliklarni oldini olish uchun jamoat transportlarida qulaylikni yanada ko'paytirish, shuningdek oliy ta'lim dargohlarida o'quv soatlarini boshlanish vaqtini birmuncha o'zgartirish. Ya'ni bir ta'lim dargohida soat ertalab 8:30 dan boshlansa, keyingi ta'lim dargohida soat 9:30 dan boshlanadi. Mana shunday choralarni amalga oshirildi. Shuningdek, yo'l harakati xavfsizlik xizmati tomonidan aynan tirbandlikni oldini olish bo'yicha birinchi navbatda transport vositalarining serqatnovligi yanada ko'paygan vaqtida yo'l patrul xizmati xodimlarini avtomobil yo'llaridan chorrahalarga o'tkazish. Ya'ni chorrahalarda svetoforning ishorasidan qat'iy nazar o'zi yo'l harakati qoidalariga ko'ra haydovchilar, harakat qatnashchilari birinchi navbatda tartibga solish ishorasiga rioya qilish kerak. Shuning inobatga olgan holda chorrahalarni yo'l patrul xizmati xodimlari egallab, reja taqsimot bilan barchasi transport vositalarining serqatnovligiga qarab ko'chalarni ishoralar orqali harakatni boshqarishi, transport vositalarining harakatiga ruxsat berish yoki taqiqlash bo'yicha ishlar amalga oshirilyapti. Shuningdek, so'nggi vaqtlarda yo'l harakati xavfsizlik xizmatida zamonaviy so'nggi rusumdagi texnologiyalar, innovatsiyalar, shuningdek moslamalar uskunalardan foydalanish yo'lga qo'yilmoqda. Yangiliklardan birini aytib o'tadigan bo'lsak, yaqin vaqtlarda avtomobil yo'llarida tirbandliklarni oldini olish bo'yicha uchuvchisiz uchish apparatlari, ya'ni dronlardan foydalanish, ya'ni dronlardan nima maqsadda? Tirbandlik kuzatilgan joyda yo'l patrul xizmati xodimi bittasi chorrahada bo'ladigan bo'lsa, bittasi chorrahaning chetida bo'ladida, dronni ko'targan holatda tirbandlik qaysi tomondan ko'paygan, ya'ni qaysi ko'cha tomondan harakatga ruxsat berish kerak, qaysi ko'chani harakatni taqiqlash kerak, tirbandlikning asosiy sababi nimada? Mana shu jihatlarni dronni yuqoridan ko'targan holda o'rganib, ushbu qurilmani amaliyotga joriy etish rejalashtirilgan. Shuningdek, hozir ishoralar orqali harakatni tartibga solish deb aytib o'tdik. Birinchi navbatda
e'tibor beradigan bo'lsak, tirbandlik kuzatilganda chorrahaga yetib borish qiyinlashib qoladi. Ya'ni yo'l patrul xizmat xodimi o'sha chorrahaga borish uchun yengil avtomobilda borishining imkoni yo'q. Sababi yo'llar berkilib qoladi, tirbandlik kuzatiladi. Mana shunday vaziyatlarda mototransport vositalaridan foydalanish, elektrosamokatlardan foydalanishni yo'lga qo'yish rejalashtirilgan va yaqin kunlarda kutilyapti. Endi avtomobil yo'llarida tirbandlikni oldini olish maqsadida chorrahaga elektrosamokatda ketayotgan yo'l patrul xizmat xodimini ham ko'rish mumkin bo'ladi. Ya'ni transport vositalarini orasidan harakatlanib o'tib, o'sha tirbandlik kuzatilayotgan chorrahaga o'z vaqtida yetib borib, harakatni ochishi bo'yicha ishlar rejalashtirilgan. Kelgusidagi rejalar. Xuddi shunday. Nasib qilsa, shu yangi o'quv yilidan joriy etiladigan rejalar haqida siz fikr-mulohazalaringizni bildirdingiz. Endi navbatma-navbat Ulug'bek aka sizga yuzlanamiz. Aynan profilaktika inspektorlari faoliyatini raqamlashtirish hamda ularni qo'shimcha yuklamalardan ozod etishda muvofiqlashtirish va monitoring markazining o'rni qanday? Juda ham o'rinli savol. Bilasiz, ko'pincha jinoyatchilikka qarshi kurashda albatta mahallaning roli katta va unda asosiy bizning kuchimiz profilaktika inspektorlari hisoblanadi mahallada. Lekin ularda bir qancha ish ko'lami kattaligi har bir xonadonbay ishlashdi. Har bitta jinoyat sodir etishi mumkin yoki jabrlanishi mumkin bo'lgan shaxslar bilan ishlashdi. Qiyinchilik tug'diradi. Ya'ni vaqt kamligi muammo edi. Shu sababli bu holatda biz asosan e'tiborni raqamlashtirishga qaratib, shu orqali ularni vaqtini tejashga erishdik. Misol uchun, hozir kuni kelib profilaktika inspektorlarimizni o'rtacha 2 soatdan 3 soatgacha bo'lgan vaqtlarni tejaydigan dasturlarni ishlab chiqdik. Bular nimadan iborat? Misol uchun, mahalla 7 ligi bilan ishlaydigan ijtimoiy profilaktika tizimini joriy qilinish natijasida endi biz respublika bo'yicha har bir mahallada mahal profilaktika inspektori, rais, xotin-qizlar faoli, hokim yordamchisi va hokazo. Shu mahalla 7 ligi deymiz. Mahalla 7 ligi jinoyatchilikka qarshi kurashish bo'yicha nima ish qilyapti? Kim nima ish qilmayapti? Barchasini onlayn ko'rib turishimiz mumkin. Shu bilan birgalikda profilaktika inspektori endi bundan buyon xonadonbay yursa ham, kim misol uchun qaysidir shaxs ariza bilan murojaat qilib keladigan bo'lsa ham, endi bundan keyin jurnallar, alohida yig'mashi pachka-pachka qog'ozlarni yurtmaydi, ishlatmaydi. Endi hammasi birgina planshetini o'zida hammasi jamu-jam hammasini amalga oshiradi. Mana shu o'rinda aytib ketish kerak bo'ladi. Hurmatli prezidentimizning topshirig'iga ko'ra bugungi kunga kelib, nafaqat profilaktika inspektorlar, balki yo'l patrul xizmati, keyin patrul post, ya'ni PPS xodimlari deymiz, hamda probatsiya inspektorlari barchasi to'liq deyarli 20 mingga yaqin planshet bilan ta'minlandi barcha xodimlarimiz. Endi mana shu planshet orqali xodimlarimiz deyarli 17 ta axborot tizimidan foydalangan holda barchasini elektron shaklda amalga oshirish imkoniyati yaratib berildi. Endi mana shular oldinlari nima to'g'risini aytish kerak, fuqarolar tomonidan ayrim e'tirozlar bo'lib turardi. Ya'ni yuring hurmatli fuqaro, sizga qanaqadir shubhali harakatdan sezdik, ichki ishlar binosiga boramiz derdi. Shaxsga tasdiqlik kiritish bo'yicha shaxsga aniqlik, yurist tili bilan gapiradigan bo'lsak, shaxsga aniqlik kiritish uchun, ma'muriy protokol tuzish uchun, bayonnoma tuzish uchun va boshqa ko'plab protsessual harakatlar bor. Shular uchun ichki ishlar binosiga olishga majbur bo'lardi. O'zimizdan fuqarolarni vaqti zoya ketardi. Vaqti zoya bo'lardi, yo bo'lmasa borgandan keyin asosiy yana qo'yib yuborishga to'g'ri keladi misolda. Shu holatlar bo'lganiga endi planshet bilan ta'minlangandan so'ng shu joyini o'zida barcha tegishli hujjatlarni rasmiylashtira oladi planshet bilan, hamda shaxsiga aniqlik kirita oladi bir zumni o'zida. Hamda endi yana bitta narsa asos bo'ldi, fuqarolarimiz sarson qilmaslik uchun 4 ta asos bor ichki ishlar organlariga olib borishga. Mana shu asos bor yo'qligini planshetda o'zi chiqarib beradi. Yo'qmi fuqaroni ushlab turishga haqqi yo'q xodim, qo'yib yuboradi. Mana shu kabi bir qator yengilliklar tug'di. Bu xalqqa ham yaxshi, xodimlarga ham yaxshi, ortiqcha ovorgarchilikka ham olib kelmaydi. Shu 4 ta asosni bizga ta'riflab bera olasizmi? Endi bu yerda shaxs qachonki bu bo'yicha Vazirlar Mahkamasining qarori bor. Shaxs qachonki jinoyat ustida ushlansa, yoki qidiruvdagi shaxs bo'lsa va shu kabi asoslarimiz bor. Misol uchun tergov va sud jarayonini yashirinib yurgan shaxslarimiz bor. Mana shu holatdagini olib yo'lsa bedarak yo'qolgan uni yaqinlari qidirib yurgan bo'lishi mumkin. Yoki ichki ishlar organlari qidirib yurgan, yaqinlari bedarak yo'qolgan bo'lsa, bu holatda ham ichki ishlar organlariga olib borib, yaqinlarni chaqirib topshirish kerak bo'ladi. Qidiruvda shaxs bo'lsa, tergov va sud jarayoniga jalb qilinadi. Demak, bu o'ta muhim asoslar bo'lsagina faqat ichki ishlar idorasiga olib boriladi. Xuddi shunday, shaxsiy tashabbus bilan olib borilmaydi, huquqiy asos bo'lsagina olib boriladi. Endi
ko'p berayotgan ma'lumotlaringiz kelgusidagi, kelajak istiqboldagi ma'lumotlarni yetkazdingiz. Endi sal orqaroqqa qaytsak, dastlabki vaqtlarda, xususan muvofiqlashtirish va monitoring markazi tashkil etilishiga qadar bo'lgan davrda jamoat xavfsizligi bo'linmalarining turli sohalarda raqamlashtirish jarayoni qanday ko'rinishda bo'lgan aslida? Juda ham to'g'ri savol oldin, ya'ni birgina mana shu jamoat xavfsizligi departamenti tashkil etilishidan oldin, prezidentimiz farmoni qabul qilinishidan oldin, ya'ni 2020-yilda butun departamentimizda atigi birgina axborot tizimi mavjud bo'lgan. U ham bo'lsa, mana agar yo'l harakati ishtirokchilari avtotransport vositasini tez harakatlantirsa, radar bor-ku. Shu radarga tushishini aniqlash hamda fuqarolarga SMS yuboradigan bittagina axborot tizimi bo'lgan, ma'muriy amaliyot deymiz. Boshqa hech qanday axborot tizimi bo'lmagan. Barcha statistikalar qo'lda to'ldirilgan, hisobot, jurnallar, materiallar hammasi qo'lda kompyuterda bajarilgan. Hamda inson omili bilan shakllantirilgan. Bu esa bilasiz, korrupsiyaga olib kelishi mumkin yoki ko'plab kamchiliklar, xatoliklar sabab bo'lishi mumkin, chunki inson omili va boshqa axborot tizimlari mavjud bo'lmagan. Ana endi shundan keyin 27-sonli prezidentimizning farmonlari qabul qilinib, bizni yuqoridagi hamma muammolarimizga yechim qilib berdilar. Mana shu 27-sonli farmon chiqqandan keyin biz raqamlashtirishni 3 bosqichga bo'lib oldik. Birinchi bosqichda butun jamoat xavfsizligi bo'linmalari, yuqorida aytganimdek, jamoat xavfsizligi deganda yo'l harakati xavfsizlik xizmati, jamoat tartibini saqlash, probatsiya hamda profilaktik inspektorlarimiz yo'nalishlari kiradi. Mana shularning hammasini xatlovdan o'tkazdik. Xatlovda ko'rdikki, deyarli 4,5 mingga yaqin hisobot ma'lumotlarimiz hammasi qo'lda qilinar ekan. Va ish yurituvchi sohalarimiz bor 36 ta. Barchasi qo'lda yuritilardan hamda ko'plab vaqtimizni olar ekan. Mashlarni xatlovda o'tkazib chiqdik, muammolarni aniqlab, endi 22-yildan boshlab raqamlashtirishga tushdik. Va bugungi kunga kelib esa natijada 66 ta axborot tizimlari shakllantirildi. Atigi deyarli 3 yilning ustida 66 ta axborot tizimi yaratildi va ulardan bugungi kunda 51 tasi to'liq faoliyatini boshladi. Qolgan 15 tasi esa test jarayoni, ya'ni sinov jarayonida turibdi va ularni ham sekin-astalik bilan hammasini bosqichma-bosqich joriy qilish rejalashtirilgan. Albatta, ushbu rejalar muvaffaqiyatli joriy bo'lishini tilab qolamiz. Endi esa Oybek aka, siz bilan davom ettirsak-da suhbatimizda. Iyun oyi dastavval bolalar kuni bilan boshlanadi-da, shu yoshlar oyligi bilan davom etib 30-iyun yoshlar kuni sifatida mana keng nishonlandi. Endi savolga o'tadigan bo'lsak, umuman yo'l transport hodisasi yuz berganda, umuman u kattamidi, kichikmidi, bu ayanchlikda. Lekin bolalar bilan bu sodir bo'lsa, bu juda ham yurakni bir larzaga keltiradigan holat bo'ladi. Aynan shu bolalar ishtirokidagi yo'l transport hodisalarini oldini olish, yoz mavsumida baribir ular uyda bo'lishadi, ko'chada yuradi. Mana shu vaqtda qanday choralar ko'rilyapti? Umuman mana yangi o'quv yiliga ham balki targ'ibotlar bo'layotgandir, balki alohida yana inspektorlar biriktirilayotgandir. Shu to'g'risida ma'lumot bersangiz. To'g'ri ta'kidlab o'tdingiz. Bolalar ishtirokida sodir bo'lgan har bitta yo'l transport hodisasi bu ayanchli. Bolalar bilan bog'liq yo'l transport hodisalarini oldini olish bo'yicha turli xil vazirliklar, idoralar bilan o'zaro hamkorlikda avvallari, misol uchun 2022-yilgacha bo'lgan davrni aytadigan bo'lsak, o'zaro qo'shma rejalar bo'lardi yoki qo'shma dasturlar bo'lardi-da, har xil bolalarga yo'l harakati qoidalarini o'rgatishga mo'ljallangan turli ko'rik tanlovlar o'tkazilardi. Mana shu kabi tadbirlar o'tkazilardi. 2022-yilda 26 aprel kunida Vazirlar Mahkamasining 212-sonli qarori qabul qilindi. Ya'ni bu huquqiy asos sifatida o'tdi. Rasman tasdiqlangandan keyin bolalar bilan bog'liq har qanday yo'l transport hodisalarini oldini olishga qaratilgan bir qancha chora-tadbirlar belgilandi. Misol tariqasida respublikamizda 4 bosqichli yashil chiroq musobaqasi o'tkazilishi. Bu maktablarda o'tkaziladi. Birinchi bosqichi maktablarning ichida bo'ladigan bo'lsa, keyingisi tumanda, keyingisi viloyat bosqichida va undan keyingisi yakuniy respublika bosqichi o'tkazilishi belgilandi. Bundan keyin yana ushbu qaror bilan maktablarda yo'l harakati qoidalari yosh targ'ibotchi klublari tashkil etildi. Ya'ni inspektorlarimiz maktablarga borib, o'zaro savol-javob tarzidagi turli xil tanlovlarni o'tkazgan vaqtlarida bolalarning orasidan yo'l harakati qoidalariga qiziqishi ko'p bo'lganlarni tanlab olib, yo'l harakati qoidalari yosh klubi targ'ibotchilariga qo'shgan holda ushbu klub a'zolari bilan birga targ'ibotni kelgusi davom ettirishi belgilandi. Shuningdek, maktabgacha ta'lim tashkilotlarida ham bir qancha chora-tadbirlar belgilandi. Ularning orasida maktabgacha ta'lim tashkilotining bitta xonasida chorraha ko'rinishidagi sinfxona tayyorlandi. Shuningdek, ushbu chora-tadbirlar maktablarda ham belgilandi.
Ya'ni oldinlari maktablarda yo'l harakat qoidasini o'rgatishga mo'ljallangan sinfxona bo'lmagan. Endilikda esa ushbu qaror tasdiqlangandan keyin, shuningdek ushbu qarordan oldin O'zbekiston Respublikasi prezidentining 190-sonli qarorlari qabul qilingan. Ushbu qaror asosida 212-sonli qaror qabul qilindi va bundan keyin maktabgacha ta'lim tashkilotlari hamda maktablarda yo'l harakat qoidalari o'rgatishga mo'ljallangan sinfxonalar tashkil etilishi boshlandi. Hozir o'z natijasini bermoqda. Hozir o'z natijasini bermoqda, ya'ni belgilangan reja asosida ushbu sinfxonaga bolalar tashrif buyurgan holda yo'l harakati qoidalarini o'rgatish amaliyoti yo'lga qo'yilgan. Endi navbatdagi savolimiz yo'l patrul xizmat xodimlarini o'qitish malakasini oshirish borasida qanday chora-tadbirlar amalga oshirilmoqda? Hozir mana yuqori ta'kidlab o'tdingiz, Ichki ishlar vazirligi jamoat xavfsizligi departamenti monitoring qilish hamda muvofiqlashtirish markazida yo'l harakati xavfsizligi xizmatining o'quv metodik xonasi namunaviy tarzda jihozlandi. Ushbu o'quv metodik xonasida yo'l patrul xizmat xodimlariga turli xil keskin vaziyatlarda transport vositasini to'g'ri va qoidalarga rioya etgan holda boshqarish, ya'ni bilamizki, turli xil qoidabuzarlik holatlari bo'ladida yo'l patrul xizmat xodimlari qoidabuzarni kuzatishi yoki ta'qib qilishi holatlari kuzatiladi. Mana shunday vaziyatda transport vositasini to'g'ri boshqarishni o'rgatuvchi simulyator trenajyorning namunaviy ko'rinishi yasalib, maxsus dasturlar asosida jihozlanib, o'rnatildi. Shuningdek, planshet moslamalarini ham oladigan bo'lsak, ushbu planshet moslamalarining funksiyalari, ya'ni uslublari bir qancha ko'paytirildi. Avvallari yo'l patrul xizmat xodimlari faqatgina planshet moslamasida qoidabuzarlik sodir etgan bo'lsa, hozir planshet moslamasi xodimlarga malakasini oshirish yo'lida ham xizmat qilmoqda. Vosita hisoblanadi. Ya'ni planshet moslamasida dastur ishlab chiqildi, yo'l harakati xavfsizligiga oid bo'lgan qonunchilik hujjatlaridagi bir qancha xodimlar bilishi zarur bo'lgan va rioya qilish kerak bo'lgan talablar bo'yicha test sinovlari planshetga kiritildi. Xodim planshet moslamasini olib, xizmatni boshlashdan oldin test savollari avtomatik tarzda kelib chiqadi. Misol tariqasida 5 ta. 5 ta test savolini yechgandan keyin planshet moslamasini ishlatish mumkin bo'ladi. Bu o'z-o'zidan xodimning malakasini oshirishga xizmat qiladi. Shuningdek, juda ham ko'pchilik ijtimoiy tarmoqlarda ham ko'rdi, yo'l patrul xizmati xodimlarini birinchi navbatda ishoralarni to'g'ri berishga o'rgatish. Ya'ni birinchi savolingiz bilan bog'laydigan bo'lsak, tirbandlik kuzatilganda xodim chorrahaga chiqqan vaqtida qoidalarda ko'rsatilgan ishoralarni ko'rsatib berib, transport vositalarining yoki piyodalarning harakatiga ruxsat beradi. Mana shunday ishoralarni yosh xodimlarga to'g'ri o'rgatish maqsadida VR ko'zoynaklari, ya'ni maxsus ko'zoynaklar taqqan holda ushbu ko'zoynaklarga maxsus dasturlar ishlab chiqilib, joylashtirildi. Ya'ni chorraha ko'rinishi virtual tarzda yasaldi. Xodim ko'zoynak taqqandan keyin ushbu chorrahada qaysi tomondan transport vositalarining qanday harakatlanishga ruxsat berish kerak, qaysi ishorani ko'rsatish kerak, to'xtash ishorasini qanday tarzda ko'rsatish kerak, mana shu kabi jihatlarni o'rgatadigan tizim ham o'sha yerda yaratildi. Hozir Toshkent shahridagi ushbu binoni misol tariqasida keltirib o'tdik. Mazkur o'quv metodik xonalarni kelgusida bosqich-bosqich viloyatlarda ko'paytirilishi va rejali tarzda o'qitilishi yo'lga qo'yilishi rejalashtirilgan. Ushbu Toshkent shahridagi binoda shu kunga qadar deyarli Toshkent shahridagi 100 dan ortiq xodimlar bosqich-bosqich o'qitildi. Ya'ni yaqin 20 kun desak to'g'ri bo'ladi. 20 kun ichida xodimlar tashrif buyurib, mutaxassislar tomonidan o'quv darslari yetkazildi. Rahmat Oybek aka. Ulug'bek aka, o'zi umuman bugungi suhbatimiz asnosida juda ham ko'p ma'lumotlarga ega bo'lishimiz mumkin edi-da, baribir vaqtimiz chegaralangan. Keyingi suhbatlarimizda mana shu mavzuni to'laqonli yoritib, yana ham chuqurroq yondashishga harakat qilamiz. Albatta, hurmatli teletomoshabinlar, jamoat xavfsizligi bo'yicha qilinayotgan ishlar va rejalashtirilayotgan loyihalar to'g'risida bugungi mehmonlarimiz bizga ma'lumot berdilar. Ularni qaytadan tanishtirib o'tadigan bo'lsak, jamoat xavfsizligi departamenti muvofiqlashtirish va monitoring markazi boshlig'i Ulug'bek Omonov bo'ladilar. Bundan tashqari yo'l harakati xavfsizligi xizmati axborot xizmati katta mutaxassis muharriri Oybek Rahmonov studiyamiz mehmoni bo'ldilar. Sizlarga minnatdorlik izhor qilamiz. Mana shu yerga kelib fikrlaringiz, mulohazalaringiz bilan o'rtoqlashganingiz uchun. Hurmatli teletomoshabinlar, O'zbekiston 24 telekanali o'z dasturlarini davom ettiradi. Bizdan uzoqlashmang, salomat bo'ling.